飞机很快就要起飞了，各位特种兵请准备。Salom hamma, ya sizlar bilan yana Sardor Gang. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile'ga 31 mart kuni yangi rejim qo'shiladi. King Kong va Godzilla rejimi. O'sha rejim haqida batafsil ko'rib, videoda gaplashib o'tamiz. Mana videoda hozir Xitoy versiyadan kirilyapti. Ushbu video YouTube'dagi Lucky Man kanalidan olindi. Lucky Man kanaliga rahmat. Mana hozir match boshlanyapti. Match boshlanganda juda ham zo'r narsa ko'rishimiz mumkin. Mana osmonda mana shunaqa qora bulutlar qoplaydi, chaqmoqlar chaqadi. Ozgina kutib tursak, uzoqdan Godzilla kelib, o'zini o'sha elektr quvvatini ko'rsatadi match boshida. Bu narsa o'sha global versiyaga aytib o'tganimdek, 31 mart kuni qo'shiladi. O'shanda o'zimizni globalimizni ko'rib olishimiz mumkin. Bu rejim juda ham zo'r, ko'rinishini qaranglar, mana effektlari ham zo'r, xuddi kinoga o'xshaydi. Mana bir xil kinodagidek juda ham zo'r ishlab chiqilgan, menimcha shu paytgacha chiqqan rejimlar ichida eng zo'ri, eng chiroylisi mana shu bo'lsa kerak mana. Ko'pchilik yozishi mumkin, u filmga o'xshab qoldi, unga o'xshab qoldi deydi, lekin bu menga yoqdi. Juda ham zo'r mana. Kino bu. Realniroqda, salpal. Qattagi anaqa g'ozlardan ko'ra. O'rdaklar qo'shib tashlashdi, o'tgan sezon ko'rgan bo'lsalaring. O'rdaklardan ko'ra Godzilla juda ham chiroyli mana. Qorong'i rejim mana. Erangilda qora tun. Pastga tushganda menimcha yorug' bo'lib qoladi. Mana o'zi yorug' tushyapti. Samolyotda yuryapmiz. Mana bu yerda har xil belgilar bor, lekin ushbu belgilar o'zimizda global versiyaga tushishi yoki tushmasligi hali 100% aniq emas, lekin mana shunaqa Godzilla yurishi yoki o'zining mahluqlari bor. O'sha mahluqlarni ko'rishimiz mumkin, o'shalar qo'shilishi kutilmoqda. Mana shunaqa metkiga tushamiz. O'sha joyda Godzilla'ni ham ko'rishimiz mumkin. Har xil mahluqlar ham bor mana. Kartamizdan ko'rib turibmiz uzoqdan. Godzilla'ni o'zi ko'rinib turibdi mana. O'sha qora narsa Godzilla bo'ladi. Mana hozir ko'rib, loot qilib turganimizda Godzilla'ni o'zini ko'rishimiz mumkin. Mana hozir parashutdan tushyapmiz. Parashutdan tushishi ham zo'r bunda, Xitoy versiyada effektlari, boshqa narsalari hamma yog'i kuchli. Mana bu yerda loot qilgan joylar ham chiroyli, lekin global versiyaga bunaqa joy qo'shilishi hali aniq emas mana. Tushgandan keyin parashutlar ham chiroyli qo'nadi bunda. Mana Godzilla'ni ko'rishimiz mumkin. Uzoqdan mana osmonga narsalar qilyapti. Hozir biz tomonga ham keladi bu hali. Mana ko'rishimiz mumkin. Godzilla sekin-sekin yaqinlashyapti mana, qadam-qadam bosib. Biz ham o'sha global versiyamizga mana shunaqa qo'shilishi kutilyapti. Mana realni, lekin menimcha bu essa odam o'lmasa kerak. Shunchaki shunaqa kartan o'rtasida chiroylilik uchun qo'shilgan xolos. Lekin yurishi ham ajoyib ekan, Michael Jacksonga o'xshab. Xo'p, mana qayrilyapti mana. Odamlar tomon yurar ekan mana. Mana shunaqa narsalarni 31 martdan keyin yangi rejimda ko'rishimiz mumkin mana. Dumi bilan uryapti. Mana ko'rganlaringiz, dumi bilan urib menimcha uyni buzib tashladi. Mana shu joyda. Endi hozir yana boshqa joyga qarab ketib boradi. Mana orqasidan yursak yoki boshqa narsa qilsak, bizga ta'siri yo'q hozircha. Mana shu yerda mahluqlar bor, mana ko'rib turganimizdek. Ular o'ldirsak, adashmasam loot beradi. O'sha mahluqlar o'ldirib, qo'shimcha loot olishimiz mumkin. Mana Godzilla'ni o'zi ham mahluqlarni o'zini o'sha elektr narsasi bilan otib o'ldiryapti. Mana bemalol TikTok yoki boshqa joylarga video qilishimiz mumkin. Mana shunaqa Godzilla'ni tepasida turib. Mana shunaqa qilib Godzilla hamma yoqda erangilda aylanib yurarkan zonani oxirigacha. Keyin shu kartamizni ba'zi bir burchaklarda mana shunaqa parashutlar ham bor. Bemalol chiqib atrofni kuzatishimiz ham mumkin. Oldinlari sanoq kartasida bo'lardi. Endi hozir erangilga ham qo'shilgan, mana shunaqa ko'rishimiz mumkin mana. Bagida yursak oyog'i ta'sir qilar ekan, balki ez bo'lsa portlab ham ketishi mumkin. Keyingisi mana shu mahluqlar bo'ladi. Mahluqlarni ko'rishimiz mumkin mana. Hammasi sizga qarab hujum qiladi. Siz otib jonini kamaytirib o'ldirishingiz kerak bo'ladi. Ulardan qo'shimcha dushman. Bular o'ldirganimiz evaziga bizga loot yoki qaysidir sabitiya uchun maxsus narsa berishi mumkin. O'rgimcha ertaga ham kirib ketishi mumkin ekan joni kamaysa. To'siqlarni ham ochib olyapti. Juda ham zo'r ishlangan. O'zlaringizning fikrlaringni kommentda qoldirishlaringiz mumkin. Sizga yoqdimi bu rejim yoki yoqmadimi? Xullas o'sha Godzilla'ni yana bir parchasidan qismi mana shu mahluqlar bo'ladi. Mana hozir o'ldiramiz va o'sha o'ldirganimiz uchun loot olamiz mana. Ko'rib turganimizdek mahluq o'ldirdik va
416-ni oldik. Videomiz davomida ikkinchi maxluqni ko'rishimiz mumkin. Mana maxluqning ko'rinishi dinozavr. Godzilla filmini ko'rgan bo'lsalaring, o'shanda mana shunaqa dinozavrlar bo'ladi. Mana o'ldirib, buni ham lutini olishimiz mumkin. Mana o'zidan pastda lut qoldiryapti. Mana shuna qilib yangi rejimda o'ynaveramiz. Masalan, oddiy klassikadan zerikkanlar bo'lsa, mana shu rejimga kirib, bemalol o'ynab o'tirishlari mumkin. Mahluqlar o'ldirish juda ham oson ekan. Sizni joningiz uncha ko'p olmaydi. Mana ko'rib turganlaringni qochadi, borandi, qochadi, boradi. Siz borib, o'ldirib, bemalol lutini qilib olishingiz mumkin. Faqat bitta yomon tomoni, haqiqiy dushman kelib qolsa, dushman bilan otishish muammo bo'lib qoladi. Mahluqlar sizni chalg'itib turibdi-mi? Shu bilan video tugadi. और ये देख सकते हो अपना अमेरिका से चार्ज कर रहा है अपने आपको पूरा ये उत्तरी यहाँ पे देख सकते हो पूरी अपनी जो जैसे अमेरिका से मूविंग होता है वैसे इन्होंने यहाँ पे थोड़ा बहुत गेम में डाल दिया इसको।